İştixon tumanidagi Borliq mahallasida 7000 ga yaqin aholi istiqomat qiladi. Ular orasida Xolmurodovlar oilasi ham bor. Og'ir turmush sharoiti tufayli ular siz ko'rib turgan mana bu uyda yashashadi. Yaqin kunlarda esa ularning hayoti tubdan o'zgaradi. Ya'ni ularga 3 xonali yangi uy qurib berilmoqda. Avval xabar berganimizdek, shu kunlarda davlatimiz rahbari topshirig'iga asosan tuzilgan respublika ishchi guruhi tomonidan İştixon tumanida aholi muammolari va hududlarda ijtimoiy iqtisodiy masalalarni o'rganish, hal etish bo'yicha ishlar Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on tumanida joriy qilingan tajriba asosida tashkil etilyapti. Ana shunday ishlardan biri bu kam ta'minlangan oilalarni qo'llab-quvvatlashdir. Bu yerda kechagi xatlov jarayonida shu tumanimiz bo'yicha barcha mana shu og'ir ahvoldagi uysiz fuqarolarni ko'rib chiqqanimizda mana shu bizning mahallamizdagi Xolmurodov Mahmud akaga tegishli bo'lgan xonadon tanlab olindi xatlov jarayonida. Bu kishiga homiylik asosida Milliy bank, Samarqand Milliy bank biriktirilib bu kishiga shu namunali loyiha asosida 157 million mablag' ajratilib, namunaviy uy qurib berilishi hozirgi kunda tashkillashtirilgan. Mahmud akani oilaviy ahvoliga keladigan bo'lsak, bu kishi oddiy ishchi bo'lib ishlardi, shu mazalari bo'lmagandan keyin hozir kasalmand bo'lib insult oldi. Hozirgi ahvoldan biz mahalla qarab turibmiz. Xudo xolasi ertaga mana suv nasos berildi. Temir daftarmasdan mana rayon hokimi tashabbusi bilan, sektor rahbarlari tashabbusi bilan xudo xolasa mana shu yerda ko'rsatilgan mana shu 15 sotix yerdan suv chiqarib, tomorqalarni tomorqada ishlashni tashkil etamiz. Respublika ishchi guruhi a'zolari Sarband mahallasida yashovchi Marhabo Norbekova xonadoniga tashrif buyurishdi. U kishiga oziq-ovqat mahsulotlari, shuningdek, Marhabo opa va turmush o'rtog'i ishsiz yurganliklari sabab ularni ishlab chiqarish korxonasiga ishga taklif etishdi. Oilaviy sharoitim shu og'irligi uchun mahalladan yordam so'ragandim. Ishsizman o'zim, xo'jayinim ham ishsiz. Mardiga ishlaydi xo'jayinim. Oziq-ovqat mahsulotlari, ko'mir, oilamga kerakli narsalar barini yetkazdi, rahmat hammasiga. Ishga joylashtiramiz dedi fabrikaga. Xudo xohlasa ishlayman. Ikkinchi sektor hududida 16 ta mahalla mavjud bo'lib, ularda 58 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. Ishchi guruh soha vakillari bilan birgalikda 10354 ta xonadonda bo'lishdi. Aholi bilan muloqotda mingdan ortiq muammoli masalalar aniqlanib, ularning deyarli barchasi o'z yechimini topdi dedi suhbatdoshimiz. Hozirgi kunda mana sektor rahbari tashabbusi bilan uy-joyga muhtoj bo'lgan 4 nafar fuqarolarga homiy mablag'lari hisobidan uy-joylari qurib berilish ishlari amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari ijtimoiy soha obyektlari bo'yicha aniqlangan 300 dan ortiq muammolar hozirgi kunda 120 ga yaqini ijobiy hal qilinib, foydalanishga topshirildi. Yil davomida hozir biz Oqqo'rg'on namunasi sifatida aniqlangan muammolarimizni mablag' talab qiladigan muammolarimizni mana yo'l xaritalariga kiritib, tizimli ravishda hal qilish ishlarini olib boramiz, amalga oshiramiz. Tumanda bu kabi ishlar davom etmoqda.